2008 yilgi moliyaviy inqiroz davrida qishda kam daromadli oilalar yashovchi mahallalar katta zarar ko'rgan. Ko'plarning uylari kreditor banklar tomonidan tortib olingan. 12 yil oldingi iqtisodiy krizis asoratlari hamon seziladi. Mahalliy hukumat va tashkilotlar hamda ko'ngillilar yordamida Chicagodagi ayrim mahallalar qayta qurilmoqda. Sobiq gangster Chicago shahri mahallalarida quruvchilik qilib, o'z hayotini ham tiklamoqda. O'smirlik paytimda meni quv deb chaqirishardi, chunki qanday qilib suvdan quruq chiqishni bilardim. Hasan Smit 19 yoshida bir odamni otib o'ldirgan, qamoqda 27 yil o'tirib chiqdi. Hammaning hurmatini joyiga qo'yganim uchun meni hurmat qilishardi. Shu ishni qildim, jazoni oldim. Hasan Smit bugun 60 yoshda, quruvchi bo'lib ishlaydi. Turmush o'rtog'i Mary bilan Chicagodagi mahallalardan birida yashaydi. Shu yerdan uy sotib olib, o'zlari ta'mirlashgan. 2008 yilgi ipoteka inqirozi mana shu kabi mahallalarni qaqshatgan. Yuzlab oilalar uyidan ayrilgan yoki uyini tashlab ketgan. Smit qamoqdan ozod qilinganlar bilan ishlaydi, ularga yo'l ko'rsatadi. Oddiy odamman, boshqalarga yordam berishga harakat qilyapman. Chunki mening hayot yo'limda menga ko'mak beradiganlar kam uchragan. Shuning uchun boshqalarga yordamim tegsin deyman, ayniqsa mana shu yosh yigitlarga. Quruvchilar mahalliy ruhoniylar bilan ham hamkorlik qiladi. Bo'shab yotgan uylarni ta'mirlash uchun mahalliy tashkilotlarga millionlab dollar grant berilgan. When people come together, we enrich. Odamlar bir yoqadan bosh chiqarsa, umidsiz vaziyatdan ham chiqish mumkin. Chicagodagi yana bir mahalla bo'shab yotishi mumkin edi, lekin bunday bo'lmadi. Hasan Smit yashaydigan mahallada jinoyatchilik 2008-yildan buyon 45% kamaygan. Arash Arabasadi, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.